Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Milliy psixologiya fanini o'qishda davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz shaxsning bilish jarayonlaridan idrok bilish jarayonini ko'rib chiqamiz. Rejalarimiz: idrok haqida tushuncha, illyuziya va gallyutsinatsiya, idrok turlari va uning individual xususiyatlari deb nomlanadi. Idrok deb narsa yoki hodisalarning inson ongiga bevosita ta'sir etishi natijasida tartibga solinib, alohida sezgilarni narsa va voqeligini yaxlit bir obraz tarzda birlashtirib aks ettirilishga aytiladi. Idrok qo'zg'atuvchilarning ayrim xususiyatlarini aks ettiruvchi sezgilardan farq qilib, narsaning butunligicha uning hamma xususiyatlari bilan birgalikda aks ettiradi. Bundan idrok ayrim sezgilarning oddiy yig'indisidan iboratdir degan xulosaga kelish chiqish yaramaydi. Idrok o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lgan hissiy bilishning sifat jihatdan yangi bosqichidir. Idrokning predmetliligi, yaxlitligi, konstantligi, ma'lum tartibda tuzilganligi, anglanganligi uning muhim xususiyatlaridan bo'lib hisoblanadi. Idrokning predmetliligi deganda uning aniq bir predmetga qaratilishini tushunamiz. Idrokning yaxlitligi deganda esa narsa va hodisalarni yaxlitligicha ongimizda aks ettirishni tushunamiz. Idrok sezgi a'zolariga ta'sir qiluvchi narsalarning ayrim xususiyatlarini aks ettiruvchi sezgilardan farq qilib, narsalarning yaqqol obrazidir. Idrokning konstantligi ham uning muhim xususiyatlaridan biri bo'lib hisoblanadi. Konstantlik tufayli biz atrofimizdagi narsalarning shakli, katta kichikligi, rangi va shu kabilarni nisbatan o'zgarmas tarzda idrok qilamiz. Masalan, yuqori etajdan turib pastga qaraydigan bo'lsak, odamlar, mashinalar juda kichik bo'lib ko'rinadi, lekin biz ularning o'z holicha idrok qilishimiz aslida ko'z to'r pardasiga uzoqdagi narsalarning aksi kichik bo'lib tushishi bilan belgilanadi. Idrokning anglanganligi, garchi idrok qo'zg'atuvchilarining retseptorlarga bevosita ta'siri natijasida hozir bo'lsa ham, retseptiv obrazlar hamisha muayyan ma'noli ahamiyatga ega bo'ladi. Kishining idroki uning tafakkuri bilan narsaning mohiyatini tushunib yetishi bilan chambarchas bog'liqdir. Narsani ongli idrok etish, unga fikran yangi nom berish, ya'ni idrok etilgan narsalarning muayyan guruhga kiritish, uni so'z vositasi bilan umumlashtirish demakdir. Yuqorida bayon qilingan narsalardan ma'lumki, odamning tajribasi, bilimi, xayol va tafakkurning faoliyati, hissiyot va diqqati, umuman odam psixikasining hamma mazmuni idrokda namoyon bo'ladi. Bu psixik hayotning idrokda aks etuvchi va idrokka ta'sir ko'rsatuvchi mazmuni apersepsiya tushunchasi bilan belgilanadi. Ayni bir narsa yoki hodisani ayrim kishilarning idrok etishida ko'rinadigan ba'zi xususiyatlari apersepsiya bilan belgilangan bo'ladi. Bu xususiyatlar odamning tajribasi va bilimlariga bog'liq xususiyatlardir. Kishilar ayni bir narsa yoki hodisani yoshlari, ma'lumoti, turmush tajribasi, kasbi, temperament, xarakter, qobiliyat va qiziqishlari ko'rinadigan shaxs xususiyatlariga qarab har xil idrok etishlari namoyon bo'ladi. Idrok turlari quyidagilarga bo'linadi: fazoni idrok qilish, vaqtni idrok qilish, harakatni idrok qilish. Fazoni idrok qilish to'g'risida gapirar ekanmiz, biz narsalarning fazodagi shakllarini, katta kichikligini va fazodagi o'zaro munosabatlarni tushunamiz. Ma'lumki, fazodagi shakllarga qarab uchburchaklik, to'rtburchaklik, kub, silindr kabilarga ajratamiz. Narsalar katta kichikligiga qarab katta yoki kichik, o'rtacha deyiladi. Fazodagi munosabatlarga qarab bir-biriga yaqin yoki uzoq, bizdan o'ng tomonda yoki chap tomonda, yuqorida yoki pastda deb aytiladi. Biz fazoni asosan ko'zimiz orqali idrok qilamiz. Uni bir ko'z bilan monokulyar, ikki ko'z bilan esa binokulyar idrok qilish deb aytib o'tamiz. Ko'z gavharining umuman ko'zning ravshan ko'rishi uchun uyg'unlashuvini akkomodatsiya deb ataymiz. Konvergensiya ma'lum bir narsaga qaratilgan ikkala ko'z soqqasining naqshar tomon barobar burilishidir. Idrok qilinayotgan narsa qanchalik yaqin tursa, ko'z soqqalari bir-biriga,
ya'ni naqsar tomonga shunchalik yaqin buriladi. Ko'rish o'qlari harakatning shunchalik yaqin kesib o'tadi. Ko'rish konvergensiyasi ayniqsa masofani, uzoqni, chuqurlikni eng aniq, ravshan narsalarni ko'rishga qaratilishda imkoniyat yaratadi. Fazoni biz faqat ko'rish orqali idrok qilmasdan, balki teri tuyg'u va muskul harakat sezgilari orqali ham idrok qilamiz. Maydaroq narsani shaklini, ularning katta kichikligini, holatini teri sezgilari, ya'ni ushlab ko'rish orqali idrok qilamiz. Harakatni idrok qilish deb narsalarning fazoda o'rin almashinuvini idrok qilishga aytiladi. Harakatni idrok qilish hayotiy muhim ahamiyatga egadir. Harakatni idrok qilishga imkon beradigan usullardan ikkinchisi obyektning harakatga ko'z bilan qarab turishidir. Bunda harakat qilayotgan obyektning ta'siri ko'z to'rpardasiga nisbatan bir oz kichikroq bo'lib qoladi. Biroq biz shunday bo'lsa ham obyektning harakatlarini ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Eshitish analizatori yordami bilan ham harakatni idrok qilish mumkin. Bunda tovush manbai bizga yaqinlashgan sari tovush baland eshitiladi. Aksincha manba uzoqlashgan sari esa tovush pasayib boraveradi. Masalan, uyning ichida turib ko'chadan o'tayotgan mashinani biz idrok qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Biz idrok qilib turgan narsa va hodisalar ma'lum bir vaqt, zaman davomida paydo bo'ladi, taraqqiy qiladi va o'zgarib boradi. Vaqtni idrok qilish vaqt bo'laklarini soat va xronometrik asboblar yordamida o'lchash deb tushunish yaramaydi. Kishi xuddi shu bir xil vaqtda bo'lganda minut, soat yoki kunning obyektiv davomini hamisha ham bir xilda sezavermas ekan, ba'zan bir soat, bir daqiqaday tez o'tib ketadi yoki bir kun, bir yildek tuyuladi. Biz vaqtni uning to'xtovsiz borishi, cho'zilishi va davomini idrok qiladigan maxsus bir organizmga ega emasmiz. O'tayotgan vaqt avvalo atrofimizdagi narsa va hodisalarning o'zgarib, almashinib turishidan bilinadi. Shu sababli vaqtni idrok qilishimiz sezgi a'zolarimiz faoliyatiga bog'langan deb aytishimiz mumkin. Illyuziya deb atrofdagi narsa va hodisalarni noto'g'ri idrok qilishga aytiladi. Bu geometrik illyuziyalar deb nom olgan. Illyuziyalarda yaqqol ko'rinishi mumkin. Masalan, uzunligi barobar bo'lgan ikki chiziqning boshiga ikki xil strelkalar chizilsa, strelka tashqariga qaratilgan chiziqqa nisbatan uzun bo'lib ko'rinadi. Idrok qilib turgan shaxsning psixikasidagi ro'y beradigan o'zgarishlar bilan bog'liq tasodifiy illyuziyalar ham bo'ladi. Masalan, cho'lda suvsagan kishiga uzoqda yarqirab turgan sho'rqoq yerni kul deb o'ylashi yoki o'rmondagi tunki qo'rqoq odamning ko'ziga biror bir yirtqich hayvonga o'xshab ko'rinishi ham mumkin. Gallyutsinatsiya tashqi olamdagi yo'q narsalarni idrok qilishdir. Yo'q narsalarning ko'zga ko'rinishi, yo'q ovozning eshitilishi, yo'q hidning dimoqqa urilishi gallyutsinatsiyadir. Gallyutsinatsiya paytida kishi go'yo biror bir narsani aniq ko'rganday, eshitganday, ushlaganday bo'lishi tuyuladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.